Salom yosh tadqiqotchi. Bizning kosmik kemamiz ulkan va juda chiroyli bo'lgan Saturn sayyorasiga yetib keldi. Qaragin, uning atrofida yaltirab turgan ulkan halqalarni ko'ryapsanmi? Ular muz va tosh bo'laklaridan iborat. Bizning bugungi vazifamiz Saturnning eng yirik 3 ta halqasini o'rganish. Diqqat bilan eshit. Kemamiz kompyuteri bizga muhim ma'lumotlarni yubordi. Birinchi halqani o'rganish uchun bizga 24 soat vaqt kerak bo'ladi. Bu rosa bir sutka degani. Ikkinchi halqa esa birinchisidan ham kattaroq. Uni o'rganishga birinchisidan 8 soat ko'proq vaqt sarflaymiz. Uchinchi halqa eng qizig'i. Uni o'rganish uchun birinchi va ikkinchi halqalarga ketgan jami vaqtdan 12 soat kamroq vaqt ketadi. Qani jasur ekipaj a'zosi, hisob-kitobni boshlaymiz. Hamma halqalarni to'liq ko'zdan kechirishimiz uchun jami necha soat vaqt bo'larkin? Masalani yechish uchun senga kichik yordam beraman. Avval ikkinchi halqaga necha soat ketishini topib ol. Keyin birinchi va ikkinchi halqani qo'shib undan 12 ni ayirsang, uchinchi halqa chiqadi. Oxirida esa hammasini birlashtir. Omad yor bo'lsin, mitta astronom. Hisoblagin. Tayyor bo'lgach, javobni kvest varag'iga yozib qo'y.